Barchaga salom alaykum. Sizlar bilan yanada men Muzaffar Mirzo bo'laman. Bugun ertalabdan maxsus Telegramdagi botimizga shunaqa mavzu, ya'ni rasm, audiolar kelib tushdi. Aytishlar bo'yicha bir turkiyalik ayollar tushiga payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam kiribdilar. Shu tarqalgan audioni hozir e'tiboringizga havola qilaman, so'ng yana fikr yuritamiz birgalikda. Assalomu alaykum opajon, tuzimisiz, tinchmisiz, tanjoningiz sog'. Mana aka, mana bu Qur'onni bir xotinni, turk xotinni tushiga kiribdi payg'ambarimiz. Meni debdi, butun musulmonlarimga debdi, kuprigimni tashlayman. Qur'onni ichida Baqrada. Bu yoqqa o'tmaydi, Baqrani o'zida chiqadi, ochsanglar varaqlar. Men o'sha kuprigimni tashladim. Hech kim kasal bo'lmaydi. Olib, suvga solib qaynatib, hammalar ichinglar debdi. Hozir hammasidan chiqyapti. Hozir mana chiqdi, bizdan ham chiqdi, nimadan chiqdi? Ko'pchilikdan chiqdi. Hozir solib suvga solib qaynatdik. Nima qil, betkol ichasiz, suv nima qilasiz ekan? Opa, rasa hammamizdan chiqyapti. Xudoning qudrati bilan Qur'onni ochsa, Baqrani o'zidan ochinglar. Kiprikka o'xshab shunday qayrilib turibdi. Mosi tomon semiz, bu yoq manday bo'lib. Boshqa hech narsa o'sha kiprik turibdi. Allohning qudrati ekan. Hozir biz ham ochib ko'rib ona ne jiyanim yig'laydi ta, Alloh bizni bir nima qilyapti deb yig'lab. Qachon tashadikkin Alloh, kechasi tashadimi, qachon tashadi deb rasa yig'layapti. Shu ko'rmaysizmi opajon? Mana audioni ham eshitib ko'rdingiz. Mani xulosam shuki, men birinchi bunga ishonmadim, to'g'risi fitna deb o'yladim, endi bilmadim. Ya'ni fitnami, boshqa narsami, yolg'onmi, rostmi bilmadim, lekin uyimga telefon qilib, onajon shuni tekshirib ko'ring, Baqara surasi shu falon joyida shunaqa qilmi, yoki o'sha qiliga o'xshagan narsa bormi, yo'qmi deb telefon qildim. Qilganimda rostdan ham chiqdi. Mana deb rasmga olib tashladilar, mana hozir suratlarda ko'rishingiz mumkin. Shuni rostdan ham o'zimni sinab ko'rganman. Endi bu fitnami, nima, uni bilmadim. Kalam ishlamay qoldi. Asli men bu dinga, bunaqa narsalarga aralashishga menimcha haqqim bo'lmasa kerak. Bu lekin rostdan ham hammada chiqyapti. Masalan, bizga shuncha rasmlar, videolar kelyapti. Mana hozir yana bitta videoni e'tiboringizga havola qilaman. Assalomu alaykum, namangiliklar kanal admini. Shu internet tarmoqlarida tarqalgan shu turkiyalik ayoldan kelgan kiprik haqidagi xabar rost ekan. Mana Qur'oni Karimni Baqara surasini o'qib o'tirib shuni guvohi bo'ldik. Mana kitob ichidan rostdan ham kiprik chiqdi. Shuni bir qaynatib ichinglar deyishgan ekan. Payg'ambarimiz alayhissalom kirgan ekanlar o'sha turkiyalik ayol tushlariga. Mana shu Baqara surasini o'qib o'tirib guvohi bo'ldi o'zi ham. Mana hurmatli birodarlar, bizni Qur'on kitobda ham 30-chi varaqda Baqara surasini mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning kipriklari deb keluvdi. Mana bizda ham bor chiqdi mana. Mashalloh. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. Ashhadu an la ilaha illalloh Muhammad abdu. Mashalloh mana. Yo'lovindagilar bor hozir. Mana aniq ko'ryapsizlar. Bu guvohlikda mana. Yo, temin. 3 kishining orasida turibdi mana. Mana shu guvohlikda mana. Mana bu videoni ham ko'rganingizdek, rostdan ham chiqqanini videoga olib bolalar yuborgan. Lekin rostdan ham shu narsa hammada kuzatilyapti. Daje 90% odami o'sha aytilgan voroqda, aytilgan joyida shu qiliga o'xshagan narsa turibdi.
Hamma bizga yuboryapti, mana chiqyapti, chiqyapti deb. Mana shu fursatdan foydalanib yana bir ma'lumotni aytib qo'ymoqchiman. Bizga juda ham ko'plab mana bunaqa tekstlar kelyapti. Namanganda kirib ketdi, Sog'liqni saqlash vazirligi tasdiqlabdi degan tekstlar keldi. Uni qayerdan oldingiz desam, menga ham guruhdan kelyapti deb aytishmoqda. Yo'q, lekin unaqa narsa umuman hali O'zbekistonda umuman koronavirus kasalligi kuzatilmadi. Ilohim kuzatilmasin ham. Oddiy tekstga ishonib qolmanglar. Hech kim hali hech qayerda rasmiy ma'lumot bergani yo'q. Tekstda u yozibdi, bu yozibdi, har xil narsalarni yozib chiqarsa ham ishonib ketavermaslik kerak odam. Ancha odam o'zini fikrlashi, o'zini ongi bo'lishi kerak. Unaqa safsata gaplarga umuman ishonmaganinglar ma'qul. Hali hech qayerda rasman ma'lumot berilmadi. Avvalambor barchamizni Alloh o'zi asrasin bundan ofatlardan, bundan kasalliklardan. Barcha musofirda yurgan hamyurtlarimizni ham Alloh o'z panohida asrasin deb qolamiz. O'zingizni fikringizni kommentariyada yozishni unutmang. Hammasini bitta-bitta o'qib chiqamiz. Hammasiga e'tibor qaratamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Namanganliklar kanalidan uzoqlashmang.